Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz sizlar bilan 60-darsimizning 2-qismida ko'rishib turibmiz. Demak, bu galgi darsimizda 11-misolga kelganmiz. Xo'p, bu yerda aytilyaptiki, tenglamaning ildizlarining deyapti, yig'indisini toping deyapti, demak. Xo'p, tenglamamiz ildizlarining yig'indisini topishimiz uchun har biri alohida-alohida qavs bo'lganligi uchun ularni alohida-alohida 0 ga tenglasak bo'laveradi, demak. Demak, mana bu 0 ga tenglasak x kvadrat minus 49 teng 0, to'g'rimi? Xo'p, bundan x kvadrat teng 49 ga. Bu yerdan x teng plus hamda minus 7 ga. Bu birinchi qavsimizniki. Ikkinchi qavsimizniki endi. Xo'p. 3 minus x va bu ham teng 9 deb qoladi. Bu yerdan 3 ning minus x-inchisi, mana 9 degani 3 ning ikkinchisi degani. 3 larni tashlab yuborsak minus x teng 2 ga. Bu yerdan x teng minus 2 ga bo'ladi do'stlar. Demak, minus 2 ekan. Xo'p, endi yig'indisini toping deyilganligi uchun bitta minus 7 chiqqan, plus yana bitta 7 va minus minus 2. Yig'indisini topsak 2 ta 7 lar ayrilib ketadi va natijada mana bu bittagina minus 2 qolar ekan, demak javob bo'lib minus 2 ekan javobimiz. Bu esa mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 12-chi misolimiz. Bu yerda ham tenglamani yeching deyilyapti. Mana bu tur bilamizki 2 ning ikkinchisi, ya'ni 2 ning 2 qavsida x minus 4 ga teng. Xo'p, bu narsa teng. Mana bu nima degani? 0.5 1 taqsim 2 degani. Yoki bo'lmasam 2 ning minus 1-chi darajasi degani. To'g'rimi? Xo'p. 2 larni tashlab yuborsak 2, mana qasni ochsa 2x minus 8. Bu esa teng minus 1 ga. Bu yerdan 2x teng 8 bu yoqqa qo'ysa plus bo'tadi-da 8 dan 1 kelsa 7 qoladi. Bu yerdan x ni topsam 3.5 ga teng demak. Xo'p, 3.5 esa mana A javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 13-chi misolimiz. Bu yerda ham aytilyaptiki, tenglamani yeching deyilyapti. Demak, mana bu 3.7 degani 3.5 degani. Bu 7 taqsim 2 degani, to'g'rimi? 7 taqsim 2. Bu esa teng mana buni x bor, qasni tashqarida x minus 5-chi darajasi bor ekan. Xo'p, endi bu mana bu nima degani? 2 ning ikkinchisi degani. Pastdagi esa 7 ning ikkinchisi degani. Buning yana kvadrati ekan. Xo'p, endi bu 2 taqsim 7 bo'lyapti, bu esa 7 taqsim 2 bo'lyapti. Shuning uchun bir xil qilish uchun yo u yog'ini yo bu yog'ini o'rnini almashtirishim kerak. Ya'ni misol uchun mana buni 2 taqsim 7 deb yozsam bu tomonini, uning darajasiga minus qo'yishim kerak. Minus qasida x minus 5 bo'lib qoldi mana. Xo'p, bu narsa teng bo'ldi. Mana ikkosida ham ikkinchi daraja bor. Mana bir daraja ko'payadi, bilasizlar. 2 taqsim 7 ning 4-chi darajasiga aylanib qoladi endi bu. Bu yerdan 2 taqsim 7 larni tashlab yuborsam, mana minusni qasida ichiga ko'paytirsam minus x plus 5. Xo'p, bu narsa teng bo'ladi 4 ga. Bu yerdan minus x bu yoqqa, 4 esa bu yoqqa qo'ysa x teng 1 ga teng bo'lib qoladi do'stlar. Demak x teng 1 ekan javobimiz. Bu esa mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. Demak 14-chi misolimizda ham tenglamani yeching deyilyapti. Mana bu 1 taqsim 27 ni 27 sini bu yoqqa ko'paytirib yuboraman. Shunda mana bu bo'ladi 4-chi darajali ildiz ostida 9 ni yozaman 3 ning kvadrati deb, ya'ni 3 ning 2-chi darajasi. Bu esa qavsida 3 x minus 1 ga teng. Xo'p, mana shu narsaga teng. Bu esa teng 2 ni, ya'ni 27 ko'paygan 27 ning 1-chi darajasi bor, ko'paygandan keyin ko'paygan 27 ning minus 2 taqsim 3-chisiga teng bo'lib qoldi. 2 taqsim 3-chisi. Endi mana bu 3 ning 2 qavsida 3 x minus 1 va mana bu 4-chi darajali ildiz bo'lganligi uchun bilamizki, uni yo'qotish uchun mana bu mahrajiga 4 yozib qo'yish kerak bo'ladi. Va bu teng bo'ldi. Nimaga? Xo'p, mana bir sal mana shu yerda sotiroq ko'rinishga keltiraylik. Xo'p, bu 27 bilamizki, darajalar qo'shiladi ko'paytma bo'lsa, ya'ni 1 minus bo'lib qoladi 2 taqsim 3 ga.
Hop, bu yig'imni maraj bersak, bunga 3 tegadi. 3 dan 2 ketsa 1ga teng. Demak, 1 taqsim 3 ekan. Hop, 1 taqsim 3 bo'lsa 27 ning darajasida. Hop, 27 nima degani? 3 ning 3-chisi degani. 3 ning 3-chisi ko'paygan 1 taqsim 3 ga teng. Endi 3 larni tashlab yuborsam va mana bu bilan mana buni qisqartirsam 3 x minus 1 taqsim 2 ga teng bo'lib qoldi. Bu esa teng 3 bilan 3 qisqarib ketsa 1 ga teng ekan do'stlar. Demek 3 x minus 1 2'ni proporsiya qilib bu yoqqa ko'paytirib borsak 1'ga 2'ga teng bo'ladi. Bu yerdan 3 x teng bo'ladi 3'ga. Bu yerdan x teng bo'ladi 1'ga. Demek 1'ga teng ekan do'stlar. Bu esa mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 15-misolimiz. Bu yerda aytilyapti ham tenglamani yeching deyilyapti. Hop, buning uchun mana buni bilamizki bu davriy. Demek davriy bo'ladigan bo'lsa, uni kasr ko'rinishiga keltiradigan bo'lsak, bilamizki 16 minus qasni tashqari nechta son bo'lsa, ya'ni 1 bo'lsa 1 ga ayiramiz. Taqsim qasning ichida nechta son bo'lsa, o'shanga bitta nechta son bo'lsa, o'shancha 9, ya'ni bitta son bor ekan, bitta 9 beramiz. Qasni tashqarida bitta son bor ekan, unga bitta 0 beramiz, bilamizki. Xo'p, mana shuning nimasi ekan? 3 x minus 5-chi darajasiga teng ekan demak. Bu teng mana bu 1296 degani. Nima degani? 36 ko'paygan 36, ya'ni yoki bo'lmasa 36 ning kvadrati. Xo'p, 36 ning kvadrati bo'ldi. 36 ning kvadrati. Xo'p, mana bu yerda 16 dan 1 ketsa 15 taqsim 90 90 derecesi de 3 x minus 5 bu teng. Bana bu nima degani 36. 6'nin kvadratı. 6'nin kvadratı 2 ko'payib 6'nin 4'nchi derecesi aylanib qoladi o'z-o'zidan. Demek bana bu bilan bana bu yani 90'ni 15'ga bo'lib yuborsam bilamizki 1 taqsim 6'ga teng bo'ladi. U 1 taqsim 6'ni 6'ga aylantirishim uchun suratiga derecesiga minus 1 yozishim kerak. Yani minus 1 yozsam 3 x minus 5 ga aylanib qoladi darajasi. Bu esa teng 6 ning 4-chi darajasiga. 6 larni tashlab yuborsam minus 3 x minusni qasni ichiga ko'paytirdim. Plus 5 teng bo'lib qoladi 4 ga. Bu yerdan 3 x bu yoqqa, 4 esa bu yoqqa o'tsa 3 x teng bo'ladi 5 dan 4 ketsa 1 ga. Bu yerdan x teng 1 taqsim 3 ga do'stlar. Demak 1 taqsim 3 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana ko'rib turibmizki, A javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 16-misolimizda tenglamaning ildizi 10 dan qancha kam deyilyapti. Demak, hop, mana bu 3 ning x plus 1-chi darajasiga teng ekan. Ko'paytirilgan. Mana bu 27 nima degani? 3 ning 3-chi darajasi degani. Yozaman. 3 ning 3-chi darajasi qasida x minus 1 deb. Va bu teng mana bu 9 3 ning 2-chi darajasiga teng. 2-chi darajasi 7 ga ko'paytsa 14 ga teng bo'lib qoladi. Bu yerdan 3 ni bilamizki ko'paytma bo'lsa darajalari qo'shiladi. Ya'ni 3 ning x plus 1-chi darajasiga qo'shamiz. Mana bu qasni ochib yuborsak 3 x minus 3 ni. Bu teng 3 ning 14-chisiga. Hop, 3x ga x ni qo'shsam 4x tashlab yuboraman 3 larni. 4x minus 3 plus 1, ya'ni minus 2 ga teng. Bu esa teng 14 ga. Bu yerdan 4x teng 2 ga qo'shsa 14 ga 2 qo'shilsa 16 ga teng. Bu yerdan x teng bo'ladi 4 ga. Hop, x teng 4 degan javob esa hop, B javobda keltirilganki, lekin ola olmaymiz. Chunki sabab mana bu yerda shartda 10 dan qancha kam deyilgan. Ya'ni 10 dan ayirib qo'yamiz 4 ni. Bu esa 6 ga teng bo'lar ekan do'stlar. 6 esa mana D javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 17-misolimiz. Tenglamaning ildizi 1 dan qancha kam deyilyapti. Mana bu 2 taqsim 3. Uşan yazı olamam 3 taksim 2 de. Bunda derecemiz ne buladı? Minus x kaylanıp buladı. Tenglik. Mana bu ne degani 1 yarım? 3 taksim 2 degani. Hop, mana bunu yazı olsam.
4-chi darajali ildiz ostida 3/2. Hop, mana bu ildizni darajasiga yozadigan bo'lsak nima bo'ladi? 3/2 ning mana 3/2 ni bilamizki, 1-chi darajasi bor. 1/4 bo'lib qoladi bu darajasida. Endi 3/4 2 larni tashlab yuborsam, minus x teng bo'ladi 1/4 ga. Bu yerdan x teng bo'ladi minus 1/4 ga. Mana shunga teng bo'ladi do'stlar. Endi shartga ko'ra 1dan qancha kam deyilgan. Demak, 1dan ayiriman. Qalsida minus 1/4 ni. Hop, endi minuslar ko'payib plusga aylanadi. Marj bersam bunga 4 tegadi. 4 ga 1 ni qo'ysam 5/4 ga teng do'stlar. 5 ni 4 ga bo'lsam 1/100 dan 25 ga teng. Bu esa mana Y javobda keltirilgan aziz do'stlar. 18-chi misolimizda aytilyapti, teng nimani yeching deyilyapti. Demak, barchalarini 2 ga yozib olamiz, ya'ni 2 ning 2x-1 darajasi ekan, ko'paytirilgan. Mana bu 4 ham 2 ning 2 darajasi, ya'ni 2 ning 2x+1 darajasiga teng. Taqsim. Mana bu 8 esa 2 ning kubiga teng, ya'ni 2 ning 3 darajasi x-1. Bu ham teng. Hop, 64 bilamizki, hop 2 ning 6 darajasiga teng. 2 ning 6 darajasi. Mana bu yerda suratdagi darajalar qo'shiladi. Ya'ni 2 ning darajasi 2x-1 ekan, 2x-1 ga qo'shamiz. Mana buni, ya'ni 2 ni ko'paytirib yuborsam qalsining ichiga 2x+2. Endi bilamizki, mahrajning darajasi esa ayriladi undan. Ayriyman buni. Hop, mahrajda nima bo'layapti o'zi? Hozir mana bu ayiramiz mahrajni, ya'ni mana bu mahrajdagi 2 ning darajasini, ya'ni u ko'paytirib borsam, hop, 3x, mana bu yerda minus edi, lekin mana bu minus bo'lganligi uchun +3 ga aylanib ketdi. Mana shunga teng bo'ldi va bu 2 ning 6 darajasiga teng. Endi ikkilarni tashlab borsak bo'ladi mana mahraj, mana bu ikkilarni. Hop, bu yerda 2x ga 2x ni qo'shsam 4x, undan 3x ketsa mana bu 3x, x ning o'zi qoladi, demak x. Mana bu -1, 2 ga ayrilib ketib, mana bu yerda 1 qoladi. 1 ni esa mana bu 3 ga qo'shsam 4 ga teng. Demak +4 ekan. Bu esa teng 6 ga. Bu yerdan 2 ta x teng 6 dan 2 ketsa, 4 ketsa deganim 2 qol, demak 2 degan yechim bo'lar ekan do'stlar. Hop, 2 degan javob esa mana ko'rib turibmizki, B javobda keltirilgan aziz do'stlar. Demak 19-chi misolimizda tenglamani yeching deyilyapti bu yerda ham. Mana bu 0.1025 ekan, yozamiz shuni. 100.25/1000 deb. Hop, ko'paytirilgan mana bu 4 ning mana bu darajasi ekan. Endi hop, yozamiz 4 ning ham darajasini 2 ning darajasi deb yozib olamiz, ya'ni 2 ning 2x-3 darajasi deb. Bu esa teng mana bu izosti 2, bu 2 ning 1/2 darajasiga teng. Taqsim x esa 2 ning x deymana 8 esa 2 ning kubiga teng. Hop, yozamiz -x darajasiga teng ekan bu. Mana bu balam, mana buni 25 ga bo'lib yuborsam, endi 25 ga bo'lib yuborsam mana 125 ning o'rnida 5 qoladi. Hop, mana bu 25 ga bo'lsam esa 40 bo'ladi. Hop. Endi mana shu 5 ni endi 40 ga bo'lib yuborsam necha bo'ladi? Hop, 8 bo'ladi. Bu 8 esa 2 ning kubi degani. Hop, 1/2 ning kubi ko'paytirilgan 2 ning 2x-3 darajasiga teng do'stlar. Bu esa teng. Mana bu yerda bilamizki, mahraj bo'lsa darajasidan ayriladi suratdagi sonning darajasi, ya'ni 1/2 dan mahrajning darajasi, ya'ni 3 ekan, uni ayiraymiz.
ve minus x'in derecesi yani. Endi mana bu 1 taksim 2'nin kubu bo'lganligi uchun uni suratga chiqarish uchun 2'nin minus 3'ünçü deb yozishim kerak. Ko'paytirilgan 2'nin mana qasni ochib yuborsam 4x minus 6'nin derecesi. Bu esa teng 2'nin. Hop. Mana bunga 2 teksa 1 minus 6 bo'ladi. 3 kerak 6. Ayirsam 2'nin minus 5 taksim 2'siga teng. Yani derecesi de minus x var. Hop, umumiy derecesi. Hop. Endi ko'paytma bo'lsa, ularning derecelari yig'indisi bo'ladi. Yani 2'nin bunga buning yig'indisi. Yani minus 3 plus 4 x minus 6. Bu esa teng 2'nin. Endi mana qasmda chiqardagi ikkita ko'paytma derecelar ko'payadi. Yani 5 x taqsim 2 ga aylanib qoladi bu. Hop, endi mana bu ikkilarni tashlab yuborsak bo'ladi. 4x yozamiz. Minus 3 u minus 6. Bu degani minus 9 degani qo'shilib. Bu 5 taqsim 5x taqsim 2 ga teng. Endi mana bu ikkini bu yoqqa ko'paytirib yuborsam 8x minus 18 teng bo'ladi 5x ga. Hop 5x bu yoqqa qo'ysa 8x dan 5x kelsa 3x qoladi. 18 minus 18 bu yoqqa plus 18 deb o'tadi. Bu yerdan x ni topsam 18 ni 3 ga bo'lsam 6 ga teng. Demak, yechimimiz 6 ga teng ekan. Bu esa mana ko'rib turibmizki, Y javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 20-misolimiz. Bu yerda aytilyapti, tenglamani yeching deyilyapti. Yozamiz. 2 ning modelda x minus 5-chi va plus 2x-chi darajasi ekan. Hop, 64 bilamiz 2 ning 6-chi darajasiga teng. Endi ikkilarni tashlab yuborsak bo'ladi. Modelda x minus 5 plus 2x teng bo'ladi 6 ga. Moduldan bilamizki ya musbat yoki manfiy son bo'lishi mumkin modulning ichida. Shuning uchun modulning ichidagi musbat yoki manfiyligini bilmaganligimiz uchun x noma'lum qatnashganligi uchun x minus 5 ni bir marta katta yoki teng 0 dan deymizda musbat son deb hisoblaymiz va u katta yoki teng bo'lsin 5 dan x'imiz 5 dan katta yoki teng bo'lgan holatda musbat chiqadi. Ya'ni shundaylikcha chiqib keladi birinchi holatda. Birinchi holat deylik. Hop, u holatda x minus 5 hamda plus 2x teng 6 ga teng bo'ldi. Hop, 2x ga x ni qo'shsam 3x teng bo'ladi. Minus 5 bu yoqqa o'tib 6 ga qo'shilib 11 ga. Hop, bu yerdan x teng 11 taqsim 3 ga. Bu 11 taqsim 3 bilamizki minus mana bu 5 dan katta emas. Demak, bu bo'sh to'plam bu yechimda olmaymiz buni chunki mana bu shartni bajarmadi tengligimizni shart tengsizligimiz shartini. Ikkinchi holatda nima bo'lsa u manfiy bo'lishi mumkin. X minus 5 kichik yoki teng 0 endi. Bu yerda x kichik yoki teng bo'lsa 5 dan yechim qilib olamiz endi safargisida. Hop, endi bu minus bo'lib chiqadi endi pastdan x moduldan. Minus x minus 5 plus 2x teng 6 ga. Qasni ochib borsam minus x plus 5 plus 2x teng 6 ga. Hop, mana bu xlar ayrilib x ning o'zi qoladi, teng bo'ladi. 5 bu yoqqa o'tadi, 6 dan 5 ketsa 1 ga teng. Demak, 1 5 dan kichkinami? Albatta kichkina. Demak, yechim ham bo'lar ekan mana shu. Bu esa mana ko'rib turibmizki, B javobda keltirilgan aziz do'stlar. Demak do'stlar, shu yerda darsimizni yakunlaymiz. Kelgusi 21-misolni shu darsimizning 3-qismida ko'rasizlar do'stlar. Ungacha esa xayr, sog' omon bo'linglar.